Hammaga salom. Короче, niklarimni yozinglar, bolalar, mana. Mana hozir ham bitta men adashimga bitta Robux tashladim, mana. Niklaringni yozsalaring, shunaqa tashlayman, mana. Qaranglar, mana zo'r sabk degani yozib tashlaymiz, mana. Qaranglar. Bolalar, ko'ringlar, aldayapti, u qilyapti demanglar menga. Biz, bolalar, aldamaymiz. Biz originalmiz, bolalar. Voy, nima deymiz, xo'sh, nima? Zo'r, zo'r. Tashlaymiz, давай. Mana. Tashladik. Qancha tashlaymiz, mana. Ko'ringlar, просто так 100 ta, mana, ketdi. Mendan sizlarga подарка 100 ta, bolalar. Друзья mda borlar, shunaqa qilib kommentariy anaqa qilishlaring kerak. Niklaringni yozinglar. Yana qayta-qayta tashlayveramiz. Bolalar, bizga baribir. Ketsa ketsin, sizlarga yetdi, bolalar. Shuning uchun like, подписка, колокольчик yoqib qo'yasizlar. Agar like, подписка bo'lmaganlar, tashlamayman, bolalar. Like, подписка bo'lmaganlar, tashlamayman. Bolalar, tushundilaringmi? Hammaga xayr.